Aholining turmush farovonligini yaxshilash muhim masala. Jamiyatda kechayotgan islohotlar mazmun mohiyatida mana shu ezgu maqsad va vazifalar yotibdi. Odamlar ertaga emas, balki bugun hayotida o'zgarishlar bo'lishini istaydi. Ularni qiynab kelayotgan kamchilik va muammolarni yechish, ularning dardiga darmon bo'lish mutasaddi tashkilot va idoralar faoliyatining muhim mezoniga aylanmoqda. Buni hudud gaz ta'minoti aksiyadorlik jamiyati tizimidagi tuzilmalar faoliyatida ham ko'rish mumkin. Bugun aholi xonadonlariga tabiiy va suyultirilgan gazni uzluksiz yetkazib berish bilan bog'liq tizim yangilanmoqda. Iste'molchilarga zarur qulaylik va shart-sharoitlarni yaratib berishda tegishli barcha choralar ko'rib kelyapti. 2022 yil davomida davlat rahbarimiz tomonidan qabul qilingan qarorlarning ijrosi bo'yicha viloyat aholisining tabiiy gaz ta'minotini yaxshilash va aholi bilan hisob-kitobini shaffof yuritish uchun viloyatdagi jami 310 ming xonadonlarga elektron gaz hisoblagich o'rnatildi. Elektron gaz hisoblagichlarining o'rnatilishi natijasida iste'molchi va ta'minotchi o'rtasida shaffof hisob-kitoblarni yuritilishi ta'minlandi va o'sha iste'molchilarga yetkazib berilgan tabiiy gaz hajmlari ma'lum qismida mana iqtisod qilish natijalariga erilishdi. O'sha iqtisod qilingan tabiiy gaz hajmlari hisobidan qurilayotgan yangi ko'p qavatli uy-joylar, yangi ishlab chiqarilgan korxonalarga yana tabiiy gaz yetkazib berish imkoniyati yaratildi. Davlatimiz rahbari Samarqand viloyatiga tashriflari davomida ko'plab yangi loyihalar taqdimoti bilan tanishgan edi. Mazkur loyihalarning har biri iqtisodiyotni yuksaltirish, hududlar obodligini ta'minlash orqali aholi turmush farovonligini yangi bosqichga ko'tarish, pirovardida xalqning roziligiga erishishdek olijanob maqsadga qaratilgan ahamiyatlidir. Hudud gaz ta'minoti aksiyadorlik jamiyati tomonidan taqdim etilgan 7 milliard 93 million so'mlik loyiha ijrosini ta'minlash maqsadida Payariq tumanidagi Al-Buxoriy mahallasidagi aholi xonadonlariga 219 mm hajmli 14 km uzunlikdagi tabiiy gaz quvurlari tortish ishlari yakunlanmoqda. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021 yildagi 374 sonli qaroriga asosan Payariq tumani Al-Buxoriy majmuasi joylashgan Xo'ja Ismoil mahallasini gazlashtirish rejalashtirilgan 45 km masofada. Hozirgi kunda bu ishlar hududga Samarqand gaz ta'minoti filialining qurilish montaj boshqarmasi tomonidan 21 km qismi amalga oshirildi. Qurilish montaj ishlari davom etyapti hozirgi kunda. Bu qurilish ishlari montaj ishlari yakunlangandan so'ng bu hududdagi hozirgi kunda suyultirilgan gaz ta'minotiga moslashtirilgan 1600 ta xonadon tabiiy gaz ta'minotiga moslashtiriladi. Ularning har bittasiga alohida aqlli shochklar o'rnatiladi. Ikki bosqichli tizimga moslashtiriladi to'liq bu hudud. Majmua atrofidagi 6 kilometrdan ziyod 219lik tarmog'imiz halqasimon shaklda o'rab olingan. Ichki ko'chalardagi 159 diametrdagi, 114 diametrdagi gaz quvurlari montaj ishlari amalga oshirilmoqda. Mahallada 1669 ta xonadon mavjud bo'lib, hozirgi kunga qadar 830 nafar xonadonimiz suyultirilgan gaz bilan ta'minlab kelingan edi. Hozirgi kunda mana shu 830 dan ziyod qolgan xonadonlarimiz tabiiy gaz bilan ta'minlanyapti. Albatta, bu aholiga juda katta qulayliklar yaratilyapti. Bundan aholimiz minnatdor barchasi. O'sha suyultirilgan gaz berilgan vaqtida kechikib kelish holatlari, xonadon egalari mana shu gaz balonlarini ko'tarib sarson bo'lgan holatlari yuzaga kelgan. Oldinlari hozirgi kunga kelib mana shu 5 ta qishlog'imiz tabiiy gaz bilan ta'minlanyapti. Bu albatta juda katta qulayliklarni amalga oshiradi. Mahallabay tizimida mana shu tuman gaz xodimlari tomonidan xonadonma xonadon yurib mavjud bo'lgan muammolar o'z vaqtida o'rganilib yechilib kelinmoqda. 2022-23 yil kuz-qish sovuq kelganligi natijasida viloyatimizdagi ko'p joylarida o'sha tabiiy gaz yetkazib berishda qiyin, ya'ni uzilishlar kuzatilgan hududimiz, tumanlarimizda biz alohida har bir ushbu hudud bo'yicha chora tadbirlarimizni ishlab chiqdik. Ya'ni o'sha yer osti gaz quvurlarini havo bosimida tozalash, bir me'yor qismini almashtirish bo'yicha o'zimizni dasturlarimizni ishlab chiqdik. Biz bevosita boshladik ushbu hududlarni kelgusi kuz-qish mavsumida uzilish bo'lmagan holda tabiiy gazni yetkazib berish maqsadida biz o'sha yangi gaz quvurlarini yotqizilishi, mavjud gaz quvurlarini tartibga keltirilishi va mavjud gaz quvurlarini o'sha havo bosimida tozalash ishlari, gaz taqsimlash qurilmalarini o'sha to'liq uzuni reviziya profilaktika xizmatini ko'rsatib, bevosita mana shu ko'p yer osti gaz quvurlarimizni yaroqsiz holatligi kelib chiqqanlarni maxsus priborlar orqali hammasini tekshirib, 2023-24 yil kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik bo'yicha juda jiddiy viloyatimizda ishlar amalga oshirilyapti. Imom al-Buxoriy yodgorlik majmuasini rekonstruksiya qilish tadbirlari doirasida bu yerda yondosh hududlarda aholi yashash maskanlarini ham tabiiy gaz bilan ta'minlash choralari ko'rilmoqda. Xususan Pong, Hartang, Choshtepa, Buyracha va Hoji Ismoil qishloqlaridagi aholi xonadonlariga tabiiy gaz quvurlari tortilyapti. Aholimiz oldin suyultirilgan gaz bilan
ta'minlangan edi. Ana prezidentimizning farmoni bilan obod qishloq dasturiga tushganimiz asosida qishloqlarimiz tabiiy gazga ulanyapti. Yashash sharoitimiz oldin juda og'ir edi. Gazlar vaqtida kelmas edi. Keyingi yillarda juda o'zgarishlar yaxshi bo'lib, gazlar vaqtida kelib, mana endi qishloqlarimiz obod bo'lib, obod mahalla bo'lib, hamma yoq ko'rkam chiroyli bo'lib, mana qishlog'imizga tabiiy gaz ham kirib keldi. 2023 yil davomida 45 kilometr yer osti gaz quvurlarini mukammal va rekonstruksiya qilish ishlarini amalga oshirish rejalashtirilganmiz. O'sha 7800 ta gaz taqsimlash qutilarini to'liq taftishdan o'tkazib, bir me'yor qismini ikki bosqichli gaz tarmoqlariga o'tkazish natijasida yana tabiiy gazni iqtisod qilish imkoniyatlarini beradi. Bu iqtisod qilingan gazlarni mana bugungi kunda yangi O'zbekiston massivlarida qurilayotgan keng ko'p qavatli uylar, boshqa infratuzilmadagi obyektlarni uzluksiz va bir me'yorda tabiiy gaz bilan yetkazib berish imkoniyati beriladi. Navbatdagi manzilimiz Samarqand tumanidagi Urganji mahalla fuqarolar yig'ini. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020-yil tabiiy gaz nazorati va hisobining avtomatlashtirilgan tizimini joriy etish loyihasini amalga oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorga asosan viloyatda aholi xonadonlariga 281750 dona elektron gaz hisoblagich uskunalari o'rnatish rejalashtirilgan. Ayni paytgacha 22000 yaqin xonadonlarga elektron gaz hisoblagichlar o'rnatib berildi. Oldinlar eski shochik bor edi, gazni yaxshi o'tkazmas edi, gaz past bo'lganda, gaz balan bo'lib kelsa yorilib ham ketgan joylari bo'ldi. Unga pul to'lash uchun bizlar sarson bo'lib idoraga borardik, navbatga turardik. Navbatdan keyin to'lab uyga kelardik. U shochik yo aylanayapti, yo aylanmayapti, uni laboratoriya qilish vaqti keladi. Bunaqangi narsalarni ham tushunmaganmiz. Mana endi hozir aqlli shochiklar qo'yilgandan keyin juda katta qulayliklar bo'ldi. Onlayn to'lanadigan mana bu dasturlar bor. Dasturlarga kirib bemalol ko'rishingiz mumkin. Birovga qancha ishlatgansiz, 10 kunga qancha ishlatgansiz, qancha pulingiz qolgan. Siz idoraga bormaysiz, joyingizdan o'tirib o'sha dasturdan pulingizni o'tkazasiz. Ko'rib turasiz, hech qanaqa sizning uyingizga bir kishi bir man gazdan, biz nimadan deb taqillatib kelib shochingizni ko'raylik demaydi. Hozir ana shu aqlli shochiklar qo'yilgandan keyin mana reduktor qo'llayapti. Gaz bir me'yorda kelyapti. Bunga hozir reduktor qo'yilgandan keyin gaz o'ynamaydi-da, bir me'yorda kelaveradi-da. Gaz o'chib qolgan taqdirda ham avtomat o'chiradi. Siz ishdan kelgan vaqtingiz uni o'zimiz yoqamiz, uni o'rganib olganmizlar. Gazni o'chirib qo'yib, o'sha nimalarni bosish kerak, uni o'zimiz yoqamiz. Gaz bosimi bu yerda bizda aynan mahallada yaxshi. Manometr o'zi birdan qo'yib berdi komplektga. Bosimi bir me'yorda keladi. Usiz bo'lsa agar, masalan, bu yerga kachal ishlab ketsa, konforkamizga gaz pasayib qolardi. Yoki ovqat pishirayotganda gaz o'ynardi. Hozir ana shu reduktor hisobiga bosimi bir xil turibdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020-yil 24-sentyabrdagi tabiiy gaz hisob va nazoratini avtomatlashtirilgan tizimini joriy qilish loyihasi doirasida Samarqand viloyatida 281750 aqlli gaz hisoblagichlar o'rnatilish kerak edi. Bu loyiha doirasida to'liq ishlar amalga oshirilib, bugungi kunda qo'shimcha rejalar bilan qo'shilgan holda 310 mingdan ziyodroq shochiklar o'rnatilgan. Aqlli gaz hisoblagichlarning afzalliklarini gapiradigan bo'lsak, bu iste'molchilarni tabiiy gaz hisobini juda o'ta aniqlikda hisoblab beradi. Iste'molchilar iste'mol qilgan tabiiy gaz hajmini debitor qarzdorlikni o'z vaqtida undirish imkonini yaratib berdi bugungi kunda bizga. Iste'molchi ham o'tirgan joyida o'zini iste'mol qilgan gaz hajmini ko'rib, bilib turish imkoniyatiga ega. Bundan tashqari hozir ko'pgina onlayn elektron to'lov dasturlari ishlab turibdi. Bu bo'yicha iste'molchi o'tirgan joyida Click, Payme, UPI elektron to'lov dasturi asosida o'tirgan joyida uyida turib amalga oshirish imkoniyatiga ega. Hududga Samarqand gaz ta'minoti filiali qoshida foydalanilgan tabiiy gazni onlayn nazorat qiluvchi vaziyatlar markazi tashkil etilgan. Ushbu markaz orqali viloyatdagi 283802 tabiiy gaz iste'molchilarining hisob-kitoblari haqidagi ma'lumotlar masofadan onlayn rejimda boshqariladi. Tabiiy gaz iste'molchilari bajarayotgan to'lovlari haqida ma'lumotlarni avtomatik ravishda olishlari mumkin. Vaziyatlar markazi Soliq qo'mitasi, Ichki ishlar vazirligi, Davlat xizmatlari markazi, notarial idoralar singari o'nlab xizmat ko'rsatuvchi idoralar bilan integratsiyalashgan holda faoliyat yuritadi. Ushbu innovatsion texnologiyalar orqali aholi va ulgurji iste'molchilar tabiiy gaz to'lovlarini onlayn tarzda amalga oshirishlari uchun imkoniyat yaratilgan. Elektron gaz hisoblagichlarining o'rnatilishidan so'ng ushbu elektron gaz hisoblagichlarning yangi billing tizimiga ulab, markaziy vaziyatlarga ulab, bugungi kunda viloyatda kirib kelayotgan gaz hajmlarini va iste'molchilarga yetkazib berilayotgan tabiiy gaz hajmlari va iste'molchilar tomonidan to'lovlarni amalga oshirish
to'liq tizimi joriy etildi. O'z vaqtida ushbu iste'molchilarning iste'mol qilingan gazini va hisob-kitobini doimiy nazorat qilib borish imkoniyati yaratildi. Elektron gaz hisoblagich o'rnatilgunga qadar yetkazib berilgan tabiiy gaz to'lovlarini o'z vaqtida undirish imkoniyati deyarli yo'q edi. Mana bu elektron gaz hisoblagich o'rnatilgandan keyin yetkazib berilgan tabiiy gaz xarajlari to'liq iste'molchilar tomonidan to'lovlar amalga oshirilyapti. Elektron gaz hisoblagichlarning iste'molchilar tomonidan mana iste'mol qilingan gaz hisob-kitoblarini va to'lovlarni o'z vaqtida amalga oshirilishida juda qulaylik, ya'ni iste'molchi har oy qancha iste'mol qilingan gaz hajmini bilib borilishi va o'z vaqtida to'lash imkoniyati berildi. Shu hisobidan 2021-yil aholi iste'molchilarimizga yetkazib berilgan yil davomida tabiiy gaz to'lovlarini 70-75% to'lab berilgan bo'lsa-da, to'liq elektron gaz hisoblagich o'rnatilgandan so'ng 90-95-100% gacha to'lash imkoniyatiga erishildi. Kattaqo'rg'on shahrining Qo'shhovuz kichik sanoat zonasi hududida joylashgan ishlab chiqarish korxonalarini tabiiy gaz bilan ta'minlash maqsadida 3.1 km masofada tabiiy gaz tarmog'ini tortish ishlari amalga oshirilmoqda. 1 milliard 853 million so'mlik ushbu loyiha doirasidagi qurilish montaj ishlari nihoyasiga yetkazilyapti. Tabiiy gaz quvurlariga tegishli ishlov berilib, 3 qavatli himoya qoplanmasi bilan qoplanmoqda. 2022-2023 yilda viloyatimizda mana qurilayotgan yangi massivlar, ya'ni yangi O'zbekiston massivlari va mana Qarasuv massivlarimiz va shahar tumanlarining markazlarida qurilayotgan ko'p qavatli uy-joylarni ham gazlashtirish rejalari amalga oshirilyapti. Ya'ni ushbu hududlarni uzluksiz tabiiy gaz bilan ta'minlash maqsadida Urgut yangi O'zbekiston massivimizda 4.2 km yer osti gaz quvurlari va Bulung'ur hududimizdagi yangi O'zbekiston massivlarimizda 1 km gaz quvurlari, yer osti gaz quvurlari va 4-5 dona yuqori bosimli gaz taqsimlash qutilari o'rnatib, bugungi kunda qurilish montaj ishlari olib borilyapti. Bugungi kunda tabiiy gazni tejash maqsadida ulgurji iste'molchilarni bosqichma-bosqich boshqa muqobil yoqilg'iga o'tkazish rejasi ishlab chiqilgan. Jumladan 3 gektar maydondagi issiqxonani ko'mirga moslashtirish yuzasidan modernizatsiya ishlari amalga oshirildi. Issiqxonaga Turkiya texnologiyasi asosida ko'mirga moslashtirilgan asbob-uskunalar o'rnatildi. Bundan tashqari shaharning Farhod hududida joylashgan sement ishlab chiqarish korxonasi ham ko'mirga moslashtirilmoqda. Xitoydan zamonaviy asbob-uskunalar va ko'mir tegirmoni keltirilib, modernizatsiya ishlari amalga oshirilyapti. Birinchi bosqich joriy yilning sentyabr-oktyabr oylarida ishga tushiriladi. Davlat rahbarimiz tomonidan qabul qilingan 16-fevraldagi 57-chi sonli qarorlarida viloyatimizda 136 ta issiqxonalar, 4 ta sement ishlab chiqarish korxonalar, 4 ta g'isht ishlab chiqarish korxonalar, har bitta o'sha qurilish materiallarini ishlab chiqaradigan korxonalar va 54 ta yirik korxonalarga to'liq har bittasiga borib, kelgusi mana shu kuz-qish mavsumida o'sha qarorni ijrosi bo'yicha tushuntirib berib, o'shalarni endi ko'mirga bosqichma-bosqich o'tkazish to'g'risida tushuntirish ishlarini olib borib, mana bugungi kunda 136 ta issiqxonalardan 25 ta issiqxonalar ko'mirga moslashtirish ishlari olib borilyapti. Biz mana shu 3-chi chorakni oxirigacha to'liq issiqxonalarni hammasini ko'mirga moslashtirishni maqsadga muvofiq qilib olganmiz. Ikkita mana sement ishlab chiqarish korxonalari ko'mirga moslashtirish o'sha chet davlatlaridan olib kelingan yangi uskunalarni o'rnatib, ko'mirga bosqichma-bosqich o'tkazish choralari ko'rilyapti. Korxonamizda 185 kishi ish bilan ta'minlangan. Korxonamizni muqobil energiya bilan ta'minlash maqsadida prezidentimizning qarorlarini kelgusida tatbiq etish maqsadida Xitoy Xalq Respublikasidan ko'mir liniyasini olib kelganmiz. Ko'mir liniyasini hozir qurilish montaj ishlari olib borilmoqda. Maqsadimiz shu qish-kuz mavsumida ishchilarni ish bilan ta'minlash va muntazam ravishda korxonamiz faoliyatini davom ettirish. Korxonamizda ishlab chiqarilgan sement mahsuloti asosan ichki bozorda sotiladi. Ishlab chiqaradigan mahsulotimizni tannarxini pasaytirish, muqobil energiya bilan ta'minlash uchun harakatimizni davom ettirmoqda bizlar.
Sement ishlab chiqarish zavodimiz sutkasiga 700 tonna tayyor mahsulot ishlab chiqaradi. Chekka tog'li hududlardagi aholi xonadonlarini uzluksiz yuritilgan gaz balonlari bilan ta'minlash maqsadida Samarqand GTSini modernizatsiya qilish davomida 3 dona nasos, 2 kompressor va 15 dona gaz qo'yish kolonnalari o'rnatildi. Urgut, Payariq, Paxtachi, Kattaqo'rg'on gaz to'ldirish shoxobchalariga zamonaviy 24 dona gaz to'ldirish kolonnalari hamda 3 dona yangi zamonaviy nasoslar o'rnatildi. Samarqand viloyatida suyutilgan gaz bilan ta'minlanadigan 500 ming yaqin iste'molchilarimiz mavjud bo'lib, bu aholi xonadonlariga suyutilgan gaz yetkazib berishda tasarrufimizdagi bitta gaz to'ldirish stansiyasi, 5 gaz to'ldirish shoxobchasi va shartnoma asosida ishlayotgan gaz to'ldirish shoxobchalari orqali amalga oshiriladi. Bugungi kunda ishlab chiqarish zavodlaridan suyutilgan gaz mahsulotini yetkazib kelishda 25 vagon sisterna ijara shartnomasida olinib va shuningdek maxsus man rusumli 16 dona avtomashinalar orqali yetkazib beriladi. Aholiga suyutilgan gaz mahsulotini yetkazib berishda tasarrufimizdagi 100 maxsus Isuzu avtomashinalari, ya'ni 91 maxsus Isuzu avtomashinasi, 6 zil va 3 chakma rusumli avtomashinalar orqali amalga oshiriladi. Suyutilgan gaz mahsulotini yetkazib berishda tasarrufimizda bitta katta gaz to'ldirish stansiyamiz bo'lib turib, bugun turgan joyimiz shu Samarqand gaz to'ldirish stansiyasi hisoblanadi. Gaz to'ldirish stansiyasi bu 8 tumanimizga xizmat ko'rsatadi, ya'ni bu Samarqand shahriga, Samarqand tumaniga, Toyloqqa, Pastarg'om tumani, Go'zalkent hududiga, Oqdaryo, Jomboy tumanlariga xizmat ko'rsatadi. Samarqand gaz to'ldirish stansiyamizning quvvati shu vaqtgacha 2200 tonna edi. Ya'ni bu quvvatni oshirish maqsadida modernizatsiya ishlarini amalga oshirdik. Modernizatsiya ishlarini amalga oshirilgan jarayonda hozirgi kunda bu Samarqand gaz to'ldirish stansiyasi 3000 tonna uni bir oyda tarqatish quvvatiga ega bo'ldi. Shuningdek, bundan tashqari har oyda 1.5 ming tonna, ya'ni tranzit vagon sisternalarda kelgan mashinalarda, katta man rusumli avtomashinalarda qolgan gaz to'ldirish shoxobchalarimizga yetkazib berish imkoni yaratildi. Bundan tashqari ishchi xodimlarimizning quyish jarayonidagi ishlariga osonlashtirish, ya'ni avtomatlashtirilgan tizim orqali kolonkada quyishda ish jarayoni ham yengillashtirildi. Shu asosida Samarqand gaz to'ldirish stansiyamizda quvvati oshirildi. Ishponsoq qishlog'ida Xalqobod mahallasida yashayman. Prezidentimizning shu e'tibori bilan qishloq aholisiga qilgan qulayliklaridan bittasi masalan aholini suyultirgan gaz bilan ta'minlash keyingi paytda ancha yaxshilandi. Haqiqatan ham keyingi paytlarda boradagi sarson gazbeklarga chek qo'yildi. Hozirgi vaqtda bizlar suyultirgan gaz balonlarini ID karta orqali olayapmiz. Oldingi paytlarda maqbul bilan borib gaz almashtirish masalasida ancha sarson gazbeklar bo'lardi. Biz albatta bu masalada qishloq ahli hammamiz bundan minnatdormiz. Oldinlari gaz balon olish tartibi shoxobchaga borib, navbatni kutib, sarson gazchiliklar bo'lardi. Juda ko'p avargarchiliklar bo'lardi. U shaxsiy mashinalarda olib borib, kutib, u yerda gaz bo'lmasa qaytib kelish shunaqa ahvollar bo'ladi. Hozir juda yaxshi. Uyimizni oldigacha olib kelib, o'zlari kirgizib beryapti. Tizimda kechayotgan islohotlar chekka qishloqlardagi aholiga uzluksiz gaz yetkazib berishni kafolatlamoqda. Gaz quvurlaridagi yo'qotishlarni aniqlash va uni bartaraf etish imkonini beryapti. Muhimi sohaning rivojlanishiga tushov bo'lib turgan hisob-kitoblar tizimidagi muammolarga barham berib, noqonuniy foydalanishlarning oldi olinishiga erishildi. Gaz ta'minotida yo'lga qo'yilgan yangicha yondashuv, xizmat ko'rsatishdagi qulay ish uslubi aholining mutlaqo fikrini o'zgartirgan. Foydalanilgan gaz uchun to'lovlar vaqtida bo'lmoqda. Xizmat ko'rsatuvchi gaz ta'minoti idorasi xodimlari ham zimmasidagi mas'uliyatni yanada teran his etgan holda iste'molchilarga yetarlicha shart-sharoitlar yaratib bermoqda.